Akalar, mana buni yangilik desa bo'ladi. Stakanlarda choy bilan birga chiqarishayotgan tepasidagi maxsus qoplamasi. Buni choyni quyasiz, ichidagi shama tepa tomonga o'tib ketmaydi. Eng qizig'i, buni kofeli varianti ham bor. Bitta e'tibor beringlar. Voh, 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 voh! Endi bunga xohlasangiz shakar qo'shib aralashtirib olsangiz ham bemalol, majburlab teshmasangiz teshilmaydi buni filtri. Eng qizig'i, katta setlar bo'ladiyu, Fedap, shunga o'xshagan, shular uchun o'zlarini brendini ham chiqarib berisha oladi va xohlagan giyohini damlamasini, choyini, ko'k choyi, xullas, farqi yo'q, xohlagan narsalarni moslab berisha oladi. Narxlari ham arzon, 800 so'mdan boshlanadi choyi, stakani, hamma yo'g'i ichida. Menimcha, bu narsa O'rta Osiyoda yagona. Buni ixtiro qilgan akamiz Ilhomjon aka. Bu kabi choylarimiz Mehrigiyo, Rano kabi shifobaxsh choy ishlab chiqaruvchilar uchun o'zlarini mahsulotlarini taqdim etishga yangicha qarash bo'lishi mumkin. Va bundan tashqari boshqa turdagi xizmat ko'rsatishlar bo'ladi. Shular uchun mijozlariga ajoyib подача bo'ladi, chunki ko'rgan odam xursand bo'ladigan narsa. Заказ berishinglar mumkin, telefon raqamlarini, Instagramlarni pastda qoldiramiz. Cheklanmagan miqdorda buyurtma berishligi mumkin, xohlasa o'zlarini brendini yopishtirib bera olasiz. Yopishtirib bera olamiz.